100% sosna, 100% kuri, 14lik 4 metrgina клиент ustida yuklanib turibdi. Keldi. 15 qalingidan o'zlarini metrini o'lchab olaversizlar. Точно 2,5. 15'e 2,5. Ava. Точный размер. Bunaqa narx navolar zo'r. Bizlar narx navolar qimmat bo'lsa, munchalik клиент imiz bo'lmaydi. Hozirning o'zi yaxshi versan yo'qligidan bilsam bo'ladi. Kam katta Hey, bu doğru üstüne qarab attık bunu. Dışarıda rahbar qog'oz. Shunda buni necha so'mga beramiz buni? Bahosi 120 ming so'm. 120 mi? Reklamani ko'rib keldi desa, yana kelishamiz. 15lik og'ochimiz bor. Chesi 15lik, 4 100% sosna material. Bahosi лишний bir eng zo'r стропила larni aytganmiz. 11 4lik. Enang ustiga ketib turibdi. Yaxshi vaz bo'lgandan so'ng yaxshi клиент larimiz ko'p oladi bundan. Poli bo'ladimi, кладовка, xullas taxta bilan bog'liq nov ishlatsak bo'lsa, o'zim 00 hisob kitobini chiqarib beraman. 14 ta 4lik 6 metrlik стропила miz. Buni ishlaydiganlar навес ishlatsalar bo'ladi. 16lik sifati zo'r narsa, 100% kuri. Qaytib beramiz axir uni. Ava kelsalar ustidan ham kelishib qaytib beramiz. 10 2 2 bo'yi 4 metr, bahosi 40 ming so'm. Tamam. Qolingi 2 7, lekin eni 12 bo'ladi. Hop. 100% sosna, 100% kuri. Endi hozir tez xudo xohlasa упаковка taxta chiqarib boshlayapmiz. Yo'q. Eng sifatli taxtani chiqaramiz unda. 2 4lik bam, 12 4 bam deb ko'pchilik odamlar so'radi. Telefondan bo'ldi, gelib ham so'radi. Yana bir vagon oldirib qo'ydik. 12'ye 4 mu bu? 2 4 6. Yine azam bilen Lee Sheep'ler клиент lara yetib turibdi, doğru mu? Basinglar. Lee Sheep'larni bu yandan 10 xili, bu yandan 10 xili, 20 xili bor o'rtoqlar. Undan tashqari bidir-bidir sharshaviy лист lardan ham bor. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Asilboy obunachilari, hammangiz sog' salomatmisiz? Bizani uzoqdan yaqindan kuzatib turgan qadrdonlar, hammangizni sog'ligingiz yaxshimi? Bugun barakali istamiz. Ko'pchiligingizni xabaringiz bor, barakali 3 tane Damas qo'yibdi. Nasib bo'lsa, buni ham tez kunlarda o'zini egasine topshiramiz. Endi bizani bugungi videolarimiz navlara bag'ishlanadi, bilasiz, taxta, yog'och, ko'pchilik so'ragan o'lchamlardagi materiallarni ko'rsatib o'tamiz. Biza telefon nomerlarini ekranda qo'yamiz. Ekraningizda telefon nomerlari, bemalol murojaat qilaverasiz. Onlayn savdolar mavjud bu yerda. Undan tashqari dam olish kunsiz ishlaydi barakalayiz. Haftada 7 kun bemalol o'taverasiz. Ish vaqtına keladigan bo'lsak, azongi 8 dan kechki 7 gacha. Endi qolgan gap so'zlar ichanda video davomida bo'ladi. Shuning uchun videoni o'tkazming, ko'rishliklaringizni tavsiya qilib qolamiz. Bizlar boshlaymiz videolarni. Videolarimiz yoqsa like bosib, kanala obuna bo'lib, kommentariydan o'zlaringizni fikr mulohazalaringizdan tashqari biza keyingi videoda nechek o'lchamdagi materiallarni chiqarali, ularni ham yozib qoldirsangizlar, xudo xohlasa shunga qarab biza keyingi videolarimizni ishlab boraveramiz. Ko'rib boraverasizlar unda o'rtoqlar, boshlaymiz videolarni. Asa videolarni boshlaymiz, xudo xohlasa likelarni bosib ko'raverasizlar. Atush azam bilan geldimdan men прямой ni yoqdim ko'rsang. Bir Davay. Nav ko'rsatali, xudo xohlasa. Hali Atush kelmabdi. Kelgandan keyin съёмка ishlaymiz biza. Kechda ko'rasizlar videoni dedim. Endi ko'pchilik yozgan taxta, рейка, og'ochlarni ko'rsating deb turibdilar, 13lik, 15lik, 6 metrliklar. Bor. Na gap so'zlar, bir salomlashdan xudo xohlasa. Assalomu alaykum. Bizani uzoqdan yaqindan kuzatib turgan shu barakalisini mijozlari, sizlar uchun shu bir toza tovarlarimizni oldirdik. Toza narxlarda, yangi tovarlar bilan og'ochlar, рейка, pol taxta, стропил hammasidan xudo xohlasa bor. Barakalasa shundan kelasiz, joyiz шифер i noldan полный bitadi. Pol desangiz pol ham, hamma o'zingiz bitadi xudo xohlasa. Mexanon bor, kelsangizlar. Farqi yo'q. Hop. Na gap so'zlar shunda. Yangiliklar bo'lib turibdi. Xudo xohlasa shu ammoqqa aytganingizni barakalaysa, kelasizlar shu kamida 10 million so'm savdo qilsangiz, omadli shou barabanda qatnashadilar. Ko'chalarni damozdan ikkalik qo'yibmiz. Ustida ichidan mana bir duo fotiha aytib turib ham girib savdoni qilsa bo'laveradi. Nasib, nasib. Hop. Juma kuni kelsangiz, aytding, juma подарка laridan qo'shib beramiz. Juma подарка lari bor har doimgidek. Barakalaysa kelsangizlar shu nima deymiz, клиент larimiz hamma xursand bo'lib, yuzida tabassum bilan chiqib ketib turibdilar. Bundan keyin ham xudo xohlasa shuning bo'ladi. Toza bajlar kelibdi, ha? Avang. Bu yerda ham moqlin o'ng tarafidan boshchimiz стропил imiz 11 4lik, bo'yi 6 metrlik. Клиент larimiz diqqat bilan eshitib o'tirsalar, qaysi material nerga ishlashini tushuntirib boramiz. Qaysi material nerga ishlaydi, necha santidan qo'yadilar, nechik bo'ladi, hammasi tushuntirib boraveramiz. 11 4lik стропил imiz, bo'yi 6 metrlik. Buni ishlaydiganlar ли шифер, SB шифер, pol tena laga ishlasalar bo'ldi. Ли шифер eng zo'r material. Sifatli bo'lib chiqadi. SB o'rtacha material bo'ladi. SB shifer kladon bo'lsalar. List lekin eng zo'r materiallardan birisi. Стропильный oraligini 65-70 kvadrat standart shunday qo'ysalar, xudo xohlasa, zo'r bo'lib chiqadi. Bahosini kelsak, bahosi 98 ming so'mdan. 11 4lik, bo'yi 6 metrlik. 98. 98. Buni 6 metrlik ham bor, 4 metr. Material yakadon bo'lsa, ustini ham kelishib qaytib beramiz. Tushunarli. Yana buni 14lik stropilimiz. 14lik stropil hozirgi vaqtda ketib turgan eng ходовой razmerlardan навес uchun. Hozir ko'pchilik klientlarimiz qishalda eshikni навес qilajak, boshqa 6 metre 14 ta 4lik 6 metrlik stropilni tavsiya beramiz. Навес zo'r bo'lib chiqadi. Bahosini kelsak, bahosi 130 ming so'mdan. 130dan. Ava, ko'rib saylab olaveradilar. Xudo xohlasa, narx navolar zo'r. Bizlarda narx navolar qimmat bo'lsa, munchalik klientimiz bo'lmaydi. Shuning uchun arkayin bo'lib barakalasa kelaversa, hammasi sifatli, narxlar ham arzon narxlar. Azon bilan yine savdolar ham boshlanib ketdi. Ağaç yüklashma, taxta yüklashma. Ruslan доставщик ham yuklab ham yotibdi o'zi, ha? Ava. Qarab o'tirmaydi. Ruslan xizmatda. Klientni uyine borganda tushirib ham ketaveradi. Ava, Yine. barakalasa ham yangilik ko'p ko'pmiz. O'tgan safar ham aytdik. Hozir ham toza obunachilarimiz uchun aytamiz. Barakalasa kelib turib 15 ming so'm savdo qiladi bo'lmasa, omadli shou barabanda qatnashadilar. И yuklatamiz, доставка etamiz. Uyingda tushiradigan odam bo'lsa, olib borib tushirib berishdan yo'lga qo'ydik. Молодец. Gap Kelaver, yo'q. Agar ustasi bo'lmaydi bo'lsa, ustasi ham qo'shib beramiz. Ustasini ham qo'shib beramiz. Ava, kelaveradilar. Obed ham boraveradi barakalaysdan. Ava. Har safar aytib o'tamiz. Ozonki 8dan kechki 7dan ishlaymiz. Har kuni ish. Bemalol kelaveradilar. Молодец. Reykalarimiz ham, assortimentlarimiz ko'p, xudo xohlasa. Bunda 5 2 eng ходовой. Hey, hozir yuklanib turgan ustida 7 2lik reyka. Eng hozir ходовой reykalardan birisi. Ko'pchilik klientlarimiz 7lik bo'lsa qimmat bo'ladi deydi. 800 metr reyka ketadi deganda 700 metr salon bo'ladi. Sababi 50 dan emas, 55 dan tuzadilar, sifatlari zo'r bo'lib chiqadi. List urganlarida mahkam bo'ladi, 50 rakvaz bo'ladi. 7 2lik, bo'yi 6 metri 5800 so'mdan. 5800. Ko'rib saylab oladi. Hozir o'zi yaxshi versiya yo'qligidan bilsam ham bo'ladi. Kam qolib. Yo'qligidan ha. Chiqqan ketadi, успеть bo'lmaydi. Hey, bu to'g'ri, ustuna qarab atdi buni. Dishatdi. Ağaçlarımız ham hozir ko'pchilik ham прямой efirdan so'rab turibdilar. Ağaçlarımız bormi, nechik ağaçlar bor, 14lik, 15liklarda so'radilar o'xshaydi. Ağaçlarımız assortimentimiz ko'p. 10likdan tortib 10, 12, 13, 14, 15 ham bor. 6 metrda 16lik ham bor. 16lik ham bor. Ha. Nereye gitti bu şey? Yana ustini issi ketibdi 14lik ağaçımız. 100% sosna, 100% kuru, 14lik 4 metrgina klientlar ustida yuklanib turibdi. Bahosi 210 ming so'mdan. 210. 14lik 4 metrlik. 10lik, 12lik, 13lik, 15, 14 hamma razmeridan bor, xudo xohlasa kelsa. Hali hozircha 5 metrligimiz yo'q. Xudo xohlasa 2-3 ham 5 metrlik ham kirib keladi. Hozir 6 4 hamma razmeridan bor. Доставка si içinde endi bunu biraz ağaç bo'ladi bu ha. 15 million so'm olsa, доставка бесплатный bo'ladi. Olib borib tushirib berish ham ichida bo'ladi. Yaxshi. Bemalol kelaveradilar. Yana reykalik assortimentlarimiz ham ko'p. Ustini oldik ko'p reykalik. Keladilar, reykani pachkasini ko'rsatib o'tirmaymiz. Pachkasini garantiyami, ichida siniq yo'qmi, churik yo'qmi deb ko'pchilik klientlarimiz so'raydi. Kelsalar 10 minut, uzaq 15 minut kutib turadilar. 500-600 metr reykasini taxlatib beramiz. Ustini. Chiqarib, sho'rni o'zida chiqarib Сразу beriladi. Bo'ldirib taxlatib beramiz. Eng. Necha so'mdan chiqadi shunda bu? Bularimiz Yine. точно 207 ga 10,5 taxta bu. Hali hozir tushdi, baholarni ko'rib chiroyli qo'yamiz narxlarni. 12 ga 3lik ham bor, 207 ga 10lik ham bor. Taza tushgan vajda. Ava, bemalol kelaveradilar. Ustidan chiqartib saylatib beramiz. Ağaçlar bunda nechalik bu ağaçlar? Ağaçlarımız bu yerda 4 metrlik, 13lik bor, 14 bor, 12 bor. Bundan ham 13lik. 12likimizni bahosi 155 ming so'mdan, 4 metrlik. Ava. 14lik 210 ming so'mdan, 13liki 175 ming so'mdan. Bularni. Avan. 15lik ağaçımız bor, chesi 15lik, 4 metr 100% sosna material, bahosi 240 ming so'mdan. 15lik, 4 Ava. Metrlik 140 ming so'm. Avan, ustidan kelsalar ko'proq bo'lsa, yana ozgina qaytib kelishtirib beramiz. Bu yuklanib turgan vaj. Nav vaj bu. Nav Ya стропиль boshida bu. Ko'rsatganimiz лист шифер eng zo'r stropillarni aytganmiz. 11 4lik. Yana ustidan ketib turdi. Yaxshi vaj bo'lgandan so'ng yaxshi klientlarimiz ko'p oladi bundan. Ko'p ko'p ketadi bundan. Лист шифер, SB shifer, poltini eng ходовой razmerlar. 11 4lik, bo'yi 6 metr, bahosi 98 ming so'mdan. Aytilishi 11 4, o'zlarini metrini aytgan o'lchab olsa 3,7 ga 10,5 17 beradi. 100% sosna material saylab ko'rib olaveradilar. Puli 98 ming so'mdan. 98 ga ham kelishib qaytib beramiz. Xudo xohlasa. Voy. Доставка larni aytib yotirmiz, o'rtoqlar, 15 million bo'lsa, xudo xohlasa, доставка bo'ladi. Доставка miz бесплатный bo'ladi, Xorazm bo'ylab. Agar 70 kilometrda, 70 kilometr aytib bilamiz. Uning ichine Beruniy ham kiradi, Mangitni boshlanishi kiradi. Mangitdan ko'pchilik klientlarimiz kiradi. Kelsalar, Mangitga 600, 700, 800 ming so'm boradilar o'zi klientlar. Mashina tashlab beradi доставка si. Xudo xohlasa, kelsalar, Mangitli klientlarni xafa qilib qo'yamiz. Доставка sini qo'ldan kelgancha aytib beramiz. 70 kilometrning ichida доставка si бесплатный bo'ladi 15 million bo'lsa. Avan. Undan tashqari omadli shou baravamiz bor, 10 million so'mdan o'tsa, uni ichida 100 ming so'm qulayishdan tutib, eng kam 100 ming so'm ustida Damas turibdi. Va o'ylamang, aralab masalani ichib berishlar bor ichida. Zo'r narsalar bor, xursand bo'lib ketadilar. Молодец. Endi guzak yaqinlashdi, hamma ishlarni boshladi, ha? Avan. Hamma ishlarni boshladi. Vajlar yetib turibdi, o'rtoqlar. Bemalol o'taverasizlar, xudo xohlasa, barakallaysiz. Telefon nomerlar ekranda 24 7 ishlaydi. Avan. Shu bola javob beraveradi. O'chirma telefonni. Yo'q, Kechdi. o'chmaydi, o'chmaydi. Yoqib Bemalol. yot. Endi biza qara, har safar aytib o'tamiz-ku. Kelsalar, o'zlari bilmasa agar, hisoblab beramiz размер larini olib kelsalar, uyinimi, uchakinimi, shipiratchakmi, polatchakmi. Xo'p, nechik bo'lib turibdi? Barakalacha keladilar, xudo xohlasa, o'zim ham kelsalar, shipiri bo'ladimi, poli bo'ladimi, кладовка, xullas taxta bilan bog'liq noishatchak bo'lsa, o'zim 00 hisob kitobini chiqarib beraman. Shipir кладовка bo'lsa, joyi 10 15, 20 30 joyini размер ini aytkelsin, shipiri konvert bormi, ikkalami, shularni aytsalar bo'ldi. Hamma o'zingcha стропил, рейка, mixini kilosini to'g'ri chiqarib beraman. Ham Aynan usta haqqi shunaqa qilib turib, pulni hisob kitob aytib kelaveradi. Yana aytaveramiz, boshqa yer bilan solishtirmoqingizda tayyor shablon bo'ladi, ha? Avang. O'zing aytib qo'yibsan. Avang kelsalar, shuni hisoblab ko'ribman, bizadan tovar olsa ham, olmasa ham hisoblab berishi mutlaqo tekin, бесплатный sizlar uchun. Yengillikda bu ham odamlar. Avang, shifrda shu aytamizki, hamma o'zining hisob kitobi, lisini oddiy shurupi necha штук ketishini chiqarib beramiz. Bemalol kelaveradi. Usta haqqi necha so'm bo'lib turibdi, nerdan necha so'm bo'lib turibdi, и necha kuni bo'ladilar, usta ovqat pishirib beradilar, hamma o'zini chiqarib beramiz. Agar bizlar topshirsalar, barakalaysa, shifri bo'ladimi, полники bo'ladimi, o'zlarimiz borib, o'lchab, qoqib, полный под ключ tayyorlab ketamiz. Xo'p bo'ladi. Og'ochlarimiz 12 mi? Necha bu? 11 mi? 12lik. 12lik. Eng ходовой og'ochlardan birisi. Buni ishlaydigan yerlari, eshitib o'tirgan bo'lsalar, ishlaydigan yerlari навес ni стойка sidan ishlaydigan 100% shundan ketadi. Навес ni стойка lari ko'pchilik odam 3 metr ko'taradi bilan, lekin 6 metrlik 12lik beramiz, o'rtadan bir kesib turib qo'yadilar. Bahosi 230 ming so'mdan. Yana ham keyin ishlaydigan yerlari Li shifer, SB shiferni прогон ni ishlaydi. Qoshina, стойка si ham shundan ishlatsa bo'ladi. Endi joy boshlasa tavsiya bermaymiz. Nachina meda og'och. Meda og'och. Ava, tavsiya bermaymiz joy boshlasa. Lekin shifer ishlaydi emas. Bo'yi 6 metr. Bo'yi 6. 12lik bo'yi 6, bahosi 230 ming so'mdan. Aynan, o'rtoqlar, puli Yashib qaytib beramiz. Shifra ketadi. Shifrni bir xil aytadi, xudo xohlasa. Bunda endi 14 ta 4lik 6 metrlik стропил imiz. Buni ishlaydiganlar навес ishlatsalar bo'ladi. 6 metrlik bo'yi, 5 metrlik 6 metr навес li shiferdan bo'lsa, tavsiya beramiz. Навес ishlatsa bo'ladi. Keyin li shifer, SB shiferni прогон larni beramiz bundan. Eng ходовой ham hamyonbop chiqadi. Pul arzon. Keyin pola tavsiya bermaymiz. Nachunasi izgar. Izg'ar. Ava. Shifra навес a tavsiya beramiz. Bahosini kelsak, bahosi 140 ming so'mdan. 14 ta 4 bo'yi 6 metrlik. 140 ming so'm. Kelsalar ustini ham chiroylab kelishtirib qaytib beramiz. Sap sari tilladek narsa. Ava, ko'rib saylab oladi. Biza xohlasa pachkani ochib beramiz, ichida nima deymiz, ko'yinsa yoqma bo'lsa qoladi. Tashlaysiz. O'zingizni yoqqan yuklatib beramiz. Молодец, lekin молодец. И bu yerda og'ochlarni kesib tashlabdilar bu yerga, ha? Bu og'ochdan barakalashsa, kuri og'och emas, стропил bo'lsin, pol taxta bo'lsin, рейка bo'lsin, xohlagan размер ina kesib beramiz. Keladilar, misol uchun 540 lik material kerakmi, 540 ga kesib beramiz. 5 metr kesib, 5 ga kesib beramiz. Endi Стропил lar ko'pchilik odamlar 520 kerak deb keladi. Ne standart narsa. Shuni ham kesib kesib beramiz. Ava, bemalol kelaveradilar. Gap yo'q. Buni ham arzon arzon sotamiz. Ava, кусок ini arzonroq bahoda qilamiz, arzonroq sotib beramiz. Shu o'zini narsasida sotib beramiz Ava. yana. Tushunarli. 14lik og'ochni kesibdilar yana. Ava. Xo'p. Voy, bu nima og'och bu? Boshida ko'rsatib o'tgan стропил imiz 11 4lik bo'yi 6 metr, 98 ming so'm. 98. Bu yerda xohlasa shu pachkani ochib turib yuklatib beramiz, ichidan saylab, xohlasa навес ni. Bu yoqda yana pol taxtalarimiz bor, og'ochlarimiz bor. Og'ochlarni 4 metrlikmi bu? Og'ochlarimiz bu yerda hammasi 6 metrlik. Ha, hammasi 6 mi? 12lik, bu 16lik. 13, 14 ham bor. 6 metrliklar. 6 metrlik 16lik 100% kuru, sosta material, bahosi 410 ming so'mdan. 16lik. 5 metrlik, 5,5 metrlik joylarga bostirmaga tavsiya beramiz. 16lik sifati zo'r narsa, 100% kuru. Qaytib beramiz axir uni. Ava, kelsalar ustidan ham kelishib qaytib beramiz. 400 mingga olib kelaversin to'g'irlab pulni, ha? Kelsalar tovar yakta desa, xudo xohlasa qaytib kelishib 16lik beramiz. 410 ming so'm aytilish bahosi. 15likini? 15lik yo'q, 14 bor, 310 ming so'mdan. 14 310. Ava. 16lik 410. Ava, 13lik bor, 270 ming so'mdan. Xudo xohlasa kelsalar hamma razmerdan qo'ldan kelgancha topib beramiz. Hammasidan bor ekan lekin Arian ham uyilib yotibdi. Bor, bu 16 yoqdan o'xshaydi. og'ochlarimiz ko'p. Молодец. Pol taxtalarni zo'r ekan, o'rtoqlar. Pol taxtalarni dim zo'ri kelibdi. Pol taxtalar bor, yana issi issi ustidan tushib turibdi. Yana eng ходовой pol taxtalardan. 2-2lik, eni 13lik, bo'yi 4 metrlik, 100% sosta material. Pola resmusdan chiqib tayyor bo'lib turibdi. To'g'ri olib borib qoqib beradilar. Pola salgina havosi kelib tushgan odam bo'lsa bo'ldi. Lagasini tuzib bilsa, bu yoqni qoqish hech olmas. Yani bir xonasi 2-3 ta qoqib tashlasa bo'ladi, bemalol. Usta shart emas bunga, har safar aytamiz. Stanok shart emas, birdan bichkisi bilan to'kishingiz bo'lsa bo'ldi. Ava. Havosi kelgan ham qoqib tashlayveradi. Shunda 2-2lik, 2-2lik. Eni 13lik, bo'yi 4 metrlik. Bahosi 55 ming so'mdan. Resmus ham bor, shpont ham bor. Resmus degan to'rt tarafi bir xil razmerda yo'nilgani resmus deb aytadi, giyizmasi shpont deb aytadi. Giyizmasi ham bor, resmus ham bor. Bemalol kelaveradilar. 100% kuru, 100% sosna material. Xonalarni razmerlarini olib keladigan bo'lsa, qaysi xonasi necha metr taxta ketadi, shunda зая chiqmaydi. Lagasi necha metr ketadi, lagasi necha santan qo'yiladi, hamma joy 0-0 chiqarib beramiz. Shu polsa ketadigan mexanik hisoblab beramiz. Bemalol kelaveradilar. Xizmat ko'rsatish бесплатный. Pulini aytdik axir shunda. Pul 55 ming so'm. Pul 55 ming so'm. Ko'rib saylab olaveradilar. Yetti bu 55 ming so'mdan. Bu 10 santimetrlik taxtami bu? Hava, bu o'g'li ko'pchilik odam eni ensiz taxta so'raydilar. Qayishib qolmasin, ensiz taxta ben parket niyatib qoqazakman deydi. Aytib ketaverali, bir kerak bo'lib qoladi. 10'a 2-2 bo'yi 4 metr, bahosi 40 ming so'm. Tamam. 10'a 2-2 bahosi 40 ming so'm. Gap so'z 4 yo'q. metrlik. Bu qaysidan bu? Bularimiz qalini 2-7lik. Qalini 2-7, lekin eni 12 bo'ladi. 100% sosna, 100% kuru. Bahosi 65 ming so'm. 4 metrligi. Bahosi 65 ming so'm. 12 2-7 Resmusdan chiqqandan keyin. Qoldirmay bir yandan boraveraylik, qoldirmay. Ina taxta. Bu ham 2-2likniki bu. Bu ham Ya Resmusdan shu 55 ming so'm aytilgan. 55 Shu narsadan. Gulini qaranglar, guli, guli chiroyli. Sifatlarına qarab olaversa 100% sosna, ichida cholashka yo'q. Agar ichida 1,5 yomon chiqadigan bo'lsa, o'zlaringiz mashina berib almashtirib beraman. Mana Ko'rib saylab olaveradilar. shu gap shu. Cholashkvach berilmaydi, cholashkvach olib ketmaysiz, xudo xohlasa. Mabodo chiqib qolsa, telefon aytasizlar, atusha bir mashina boradi bir taxta uchun. Bir taxta nerda bo'lsa ham bir mashinadan almashtirib beramiz. Farqi yo'q. Nima deydi bu? Bu eng ходовой razmerimizdan 6 metrlik. Eng Hozir ko'p ketadigandan bu? Avan, hozir ko'pchilik mijozlarni joylarni ulug' olib turibdilar. 6ga 5, 7lik, 8, 15 metrlik dalalar ham ko'rdik. 15ga 5. Yo'q, ey. Hop, ulug' dalalar. Shuning uchun 6 metrlik taxta tavsiya beramiz. Endi ko'pchilik odam 4 ham ishlaydi, 6 ham ishlaydi. Xonasini razmerini olib kelsa, shunaqa qilib beramiz. Nera 6, nera 4 ishlagan. Bunda 6 metrlik ko'paytirib olib ko'pmiz. Talab ko'p bo'lgani uchun 2-2ga 13lik, bo'yi 6 metrlik. Bahosi 85 ming so'mdan. Ko'rib saylab olaveradilar. 2-2ga 13, bo'yi 6 metr. Resmusdan chiqib turgan. Bahosi 85. Bahosi 85 ming so'm. Tap-tagiz zo'r narsa. Ko'rib saylab olaveradilar. Ходовой bu shunda. Avon. Kelsalar 15 ming savdo qilsalar, olib borib tushirib berib ketamiz. Ina bunda yana shpont, buni streshlab boshlabmisan, buni ishlatibsan buni? Endi hozir tez xudo xohlasa упаковка taxta chiqarib boshlayapmiz. Yo'q. Eng sifatli taxtani chiqaramiz unda. Ichida 1 gram dugun cholashvaz bo'lmaydi. Tez arada shu hali aytguncha kerak, tez arada bir yangilik qilamiz. Barakalashsa eng komfort taxtalar chiqadi. Eng zo'r taxta. O'zim so'zlamasam so'zlamaysan ya. Bunaqa chiroyli deb qo'yibdilar buni. Ey, Hali gap yo'q. Probaga обычный taxta urib ko'rdik. Endi bu yoqqa biz streshlash uchun maxsus taxta keladi. Bu narsa u taxta boshqacha vaziyat bo'ladi. Tapina vakuumlab qo'yganda. Shu laminatlar nechik bo'ladigan bo'lsa, точно shunday taxta keladi. Zo'r taxta. Yo'q, zo'r olibdi bu. Cho't yo'libdi bu uka. Tamam. Shunda bu sinov tariqasida Ava, qilinib turibdi ba'zi. Просто qo'yib ko'rdik. Молодец. Zo'r o'lar. Buning uchun maxsus taxtamizni oldiratamiz, keladi shu, shuni resmi shpont qilib turib, упаковка deb qo'yamiz. Keyingi videoga keladimi? Xudo xohlasa, oldiramiz, og'a. Nasib. Oldin keladi. Necha resmusimiz? Bu Shpont shpont, emas, shpont. Bu shpont 2 2 12,5, bo'yi 4 metrlik. Buning bahosi 55 ming so'm. 55. Shpont bilan resmus o'rtasida hech qanday farq yo'q bahasida. Ikkisining bahasi bir xil. Ha, birinchi taxtadan bu, ha? Avon. Ko'pchilik klientlarimiz 2,5 taxta qaqcha kelam, 3 taxta qaqcha kelam deydi. Biza barakaliz 2 2lik shpont taxtani tavsiya beramiz. Sababi taxta bir-birisidan kirgandan so'ng jiqirdi ses bermaydi. Jiqirdamas. O'ynamaydi. Ha. И puli ham arzon tushadi puliz, и jiqirdi ses bermaydi. 2 2lik shpontni qoqsangiz, 2,5 3 taxtani qoqqandek bo'ladi. Sifati. Ha, shuni nasini beradi bu, ha? Shuni kuchini beradi. Shuni kuchini Bir-biriga beradi. kirgandan so'ng mahkam bo'ladi taxta. Puli Puli 55 ming so'm. so'mdan. Tamam. Agar buni qoqib turadigan ustalar bo'lmaydigan bo'lsa, barakali kelsa, 300 dan ziyod kontaktimiz bor ustalar. Usta. Qaysi rayonning qaysi mahallasidan bo'lsangiz ham, iloji boricha shuni usta topib beramiz. Uyaningizdan. Puli 55 ming so'm ko'rib turgan taxtangizni. Pul 55 ming so'm. Bular Bular 6 metrlik ham bor, 4 ham bor. Ha, 6 ham bor, 4 ham bor. Tamam. 6si necha so'm? 685 ming so'm. Yana shu narsa. Ha, bu Shuni narsa. shpont bo'ladi. Ha, shu vajmi shu? Shu narsa shu. Shpont bo'ladi. Bu resmiz. Ha. Shpont endi keladi. Xudo xohlasa, bu ham yerdan so'ng keladi. Молодец, молодец. Tamam. Gap yo'q. Yine ko'raverasizlar, xudo xohlasa, bu yerda turgan taxtalarimiz 100% Eng zo'r to'g'ri. taxta bu yoqda. Yine. Eng Keladi, zo'r taxta bu yoqda. yetadi. Keladi, yetadi. Buni ichiga girish ham shart emas-da. O'zi eshikdan tushirib qo'ysa kerak. Ha. Lekin joyi bu yerda. Bani o'tsan, bani o't. Yine. Yine sifat. Buni ichiga girish ham shart emas-da. Ko'chada shuning ko'radi, shuning ketadi bu narsa. Gap yo'q, ey. Klientlar so'radi, 15lik taxta yo'qmi, 15lik yo'q. Bizada 13 desa, ay штук soni ko'p bo'ldi, puli qimmat chiqib ketadi deb ketib qolar klientlar. 15lik taxtadan bu endi 13 manatdan hech qanday qimmat tushmaydi. Hammasi kubundan gap chiqib bo'ladi. 13lik taxtani misol uchun 85 ming so'm bo'lgan bo'lsa 6 metrlik. 15ligingiz 100 ming so'm, 105 ming so'm bo'ladi. Shunga qarab turib olaveradilar. Shunda bu 15 mi? Ava ko'pchilik tavsiya so'raydi 15 deb, yana 15 dan oldirib qo'yib. Ha, To'sh keldi. 15. Qalinglar o'zlarini metrini o'lchab olaversinlar. To'sh 2,5. 15'e 2,5. Ava. To'sh размер. 3 tushib turganlar ham shundan emasmi? Boshqa 2 o'zmi? 2lik. Ha, 2 2lik. Yine o'rtoqlar, 15lik. Yine imdek etilgan bu, no? Resmus. Resmus. Resmusdan Keyin siz chiqqan. tashalgan bir xil размер chiqib turibdi, tayyor. Zo'r olib borib qoqasiz. Shunda buni necha so'mga beramiz buni? Bahosi 120 ming so'm. 120 mi? Reklamani ko'rib keldi desa, yana kelishamiz. Ha. Shundan kelsalar yana kelishamiz. Yana kelishib beramiz. 120 dan To'shi 15 2,5lik, bo'yi 6 metrlik. 120 ming so'mdan. Gap yo'q. Xudo xohlasa, kelsa kelishda chiroyli etib beramiz. Pechatli taxtayni chot. Pechatlidan so'raydilar, yana pechatli taxta. Standart. Kelaveradilar. Yine 15lik so'raydilar, kelaverasizlar, xudo xohlasa ko'p. Avang, izi bor, izi ko'p, xudo xohlasa kelaveradi. Izi bor. O'taverasizlar. Ko'pchilik so'rab yuradi, 12ga 4lik bor, 12ga 4 bor deb. Ko'pchilik odamlar so'radi. Telefondan bo'ldi, kelib ham so'radi. Yana bir vagon oldirib qo'ydik. 12'ye 4 mu bu? 2 4 6 8 10 12 14 пачка. Yo'q. Чистый 12ga 4lik, bo'yi 4 metrlik bu. 6 metrlik ham ertak emas, bir kun tushadi. Kelaveradilar. Metr tashlaysiz 11,5 12 balik, qalini чистый 4 4 1. Bahosini kelsak, bahosi 85 ming so'mdan. Shunda bu плюсовой material bu, ha? Плюсовой. Точный размер. Ko'rib saylab olaveradilar. Sosna 100%. O'zi ham zo'r o'zi ekan lekin. Bahosi 85 ming so'm. 12ga 4. 12'ye 4 Buni baho 4 ishlaydigan metr. yerlari ko'pchilik hozir ishlaydigan aytmangiz kerak. Навес лист шифер навес ishlasizlar bo'ladi. Poltena eng zo'r vat. Bu. Poltena. Ava. 10 4lik, 11 3,5likni qaqmaysiz, shunda urasi zo'r bo'lib chiqadi. Ene. Mana. Puli 85 ming. SB shiferni shiferdan tavsiya beramiz. Yo'q ey. Javob. SB shiferda eng ходовой размер i 12 4lik стропил. Eng zo'ri. Ha. 12 4 degan tavsiya beramiz. Zo'r bo'lib chiqadi. SB'mi, listmi, polteymi bosaveradi. Ava, eng ходовой размер. Qo'rqmang. Ava. Puli 85 manat. Kelishib beramiz. 6 metrlik ertaga yo'q, ertaga emas, so'nggi kun keladi. Ava, keladi. 6si 4i bor. Bor. Hop. 3500lik rekamizdan chiqib turibmi axir? Bor, undan bor. Bo'ldi. Men yana promoyda maqtanib o'tdim-da, rekalar 3500 dan boshlanadi. Yo'q, bor, deb bor. turib. 3500 so'mdan reka boshlanadi. Barakasi 8000 so'm, 10 ming so'mdan davom etadi. Ha, 10 ming so'mgacha. Qalin yubkasini qarab ketaveradi размер ina. 3500 dan 10 ming so'mgacha reka bor, Ava. xullas. Ava. Bu. Отдельный turibdi-ku buni o'zi. Bu Antikvar. 14'lik. 13,5 3,5 bo'yi 4 metrlik. Buni ishchilar bor, навес i, shiperi, polkini ishchi metre. Bahasi buni ham 85 ming so'm. Ha, bor. Gelişip qaytibman 3,5 13,5 bo'yi 4 metrlik. 14 ta 4 ta aytadigan material. Xohlasa pol etsam bo'ladi. Bo'lak hozir resmisdan chiqarib beraveramiz. Shu bahani ichida. Shu bahani ichida bor. 85. Bir ikkilikdan taxta olsa bесплатно resmisdan chiqadi. Молодец. Banda mana stropil yuklab yotibdi bolalar. Ay. Charchamasinlar, bosaversinlar. Reykalarni chiqarib yotibdilar. Reykalarni ham aytib turibmiz-ku, 14 lik taxtani bo'lib turibdi yana. Ha. Endi 7 2 ga uspet qilib qo'ymaydi. Kunda tez-tez chiqaramiz, yuklatib beramiz. Eng zo'r reykalardan birisi. Uyilib yotgan reyka yo'q. Ustunda bo'ldirib olib ketaveradi Давай. adam buni. Zadeshcha bo'lmaydi, 10-15 minut ichida chiroyli etib bo'lib taxlab beramiz. Tushunarli. Poltini чистый 14 lik lagamiz. Pol hozir ko'pchilik odamlar pol sezon boshlanib ketdi, pol qaqib turibdi. Laga tavsiya beramiz 100% shundan. Размер i чистый 4 ta 10 metr tashlab olaverasiz. Bo'yi 4 metrlik. Bahosi 70 ming so'mdan. Bahasi 70. Buni навес i ishlatsam bo'ladi. Лист шифер навес i и poltini laga qo'ysangiz zo'r narsa. Bizning reykaxonamiz bo'ladi. Yana reyka zonamiz. Hozircha ozroq bo'lib turibdi bu yerda berishda, ko'p narsani ko'chalar ko'pmiz. Girizib ham o'tirmang. Shu yerdan to'g'ri yuklanaveradi. Yana bunda reykalar. 5 2,5 eng ходовой reyka. 5 2,5 bu. 5 2,5 bo'yi 6 6 ham bor, 4 ham bor. 100% quru. Mana ishchi dunyolar потолок a, лист шифер ishchi reyka. Ava. Bahosi 5500 so'mdan. Metri. Ava. 5000. Usta gelishib qaytib chiroyli beramiz. 5500 dan yana. Tushunarli. Inang 3500 so'm reykamiz. Ha, ko'z tutib o'tadi. Mana hozir ozroq qolib edi, ko'chada ham paxtasi bor, свежий bo'ldirib beraveramiz. 3500 metri. Ava. Yana bunda 4 metrliklar 5 2,5 xohlasa 6 xohlasa 4 ikkisidan ham bor. Ha, bu Ko'rib saylab bu olaveradi. 4 metrlik. Ava. Shu 5 2,5. 5000 necha so'mmi? 5500 so'm. 5,5 ming so'mdan o'rtoqlar. Bular xudo xohlasa kelsangizlar pul bilan kelinsa, bu yana ustida baribir savdolashiladi, qaytilib beriladi. Avan, kelishib Aytgan baho qaytib bo'lmaydi, beriladi. Chunki bozor. Savdolashib, savdolashib olaverasizlar. To'g'ri emasmi? Kelsalar aytdik-ku, nera nov ketishini hisob kitobini chiqarib beramiz. Xohlasa barakalik sansa, xohlasa boshqa. To'ni tayyor shablon etib beraveramiz. Молодец. Sho'ringga bomandan seni. Kelsalar 5 minut 10 minut vaqtimiz yo'qdanmiz. Sirasi chiqarib beramiz saqlab. Zo'r. Asa, bugungi ko'rsatgan narsalarimiz bo'ladimi shu? Hozircha kamroq vajdan ko'rsatdik, vaqtimiz ozroq. Kima necha vaj kerak bo'lsa, telefon nomeringizni qo'yib qo'yamiz, bemalol telefon urib turib kelaveradilar. Azonki 8 dan kechki 7 dan ko'ramiz. Har kuni ish, bemalol telefonlar 24 7 ishlaydi. Dam olish yo'q. Dam olish yo'q. Sog' bo'lasizlar. Sog' bo'lsa, salomat bo'lsin. Omad ishlari, savdolarning barakatini beraversin. Qadrli yurtdoshlar, biza videolarimizni yakunlaymiz shu o'rinda. Keyingi videolargacha sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz. Hozir aytib o'tganimizdek, biz endi ko'p materiallarni ko'rsatib bilmay qoldik. Bir-biridan zo'r, bir-biridan bir sifatli materiallar bor. Sizlarga qaysi размер ni ko'rsatib o'taylik, buni albatta kommentariyada yozib qoldirsangizlar, keyingi videolarda ko'rsatib o'tamiz. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz.